Қын дисбактериозы. Бактериал вагиноз кесәлігінің асоси маумозы, оның ақсариат қойларда яқол көрінмайдыген аламатлар білін кечешідір. Бұрық, хүділі, жігеррің әжірәлмәлерінің көпләп келіше білін боғлик нұқолайлықлар. Бұ қойлатның жынзи алақыдан кейін, күчәйші көпкіна мүджозларына шифокор көрігіге борышке мәчбур қылады. Бактериал вагиноз, екі қын дисбактериозы таносыл ва ялығланыш хасталықларыға кірмейді. Бактериал деген ибораның өзі қын әжірәлмәлерінде көп мұғдорда керексіз бактериялардың мұрлығына көрсетеді. Вагиноз сөзі әсі ялығланыш аламатлары юқлығыдан сөзлейді. Boshqa foydali achitqi bakteriyalarga keladigan bo'lsak, ular qinda nordon muvozanat hosil qilib, begona mikrofloradan himoya qiladi va bakterial vaginozda ularning miqdori kamayib ketadi. Qindagi nordonlik darajasi kamayar ekan. Foydali bakteriyalar o'rniga turli noxushliklar keltirib chiqaradigan, ayniqsa immunitet past bo'lganda kasallik chaqiruvchi bakteriyalar ko'payib ketadi. Darvoqa, kasallikni biron bir bakteriya emas, balki miyoli mikroflora va kasallikka sabab bo'ladigan zararli bakteriya o'rtasidagi mutanosiblikning buzilishi keltirib chiqaradi. Shu sababli vaginoz yuqumli kasallik sirasiga kirmaydi va jinsiy yo'l bilan yuqmaydi. Miyoli holatda qin ichki jinsiy a'zolarni tashqi ta'sirlardan himoya qiladi. Shunday ekan, davolanish birinchi navbatda eubiotiklar, miyoli laktoflorga ega bo'lgan preparatlar yordamida qindagi miyoli mikroflorani tiklashga qaratilgan bo'lishi kerak. Hozirda kompleks ta'sirga ega dorilar mavjud bo'lib, ba'zi vaziyatlarda antibakterial terapiyadan qochish imkonini beradi. Ayrim hollarda kasallik chaqiruvchi bakteriyalar bilan kurashishda antibakterial preparatlar qo'llaniladi. Bunda mahalliy terapiya ma'qul hisoblanadi, ammo ba'zida tabletka shaklidagi antibiotiklar belgilanadi. Homiladorlikda antibiotiklar qo'llanilmaydi. Antibakterial terapiyani faqat shifokor belgilaydi. Bu davolashning samaradorligini oshirishga, asoratlar bo'lmasligiga va ortiqcha sarf xarajatlardan saqlanish imkonini beradi. Antibakterial vositalardan tartibsiz foydalanish oqibatida bakterial vaginozning davolanishdan 1 oy keyin takrorlanish 30%ni, 9 oydan keyin 80%ni tashkil qiladi. Ma'lumki, kasallik davolangandan ko'ra uning oldini olgan ma'qul. Shu sababli bakterial vaginoz profilaktikasida jinsiy va gigiyena qoidalariga rioya qilish hamda antibiotiklarni tartib bilan qo'llash zarur bo'ladi. Masalan, betartib jinsiy hayot bilan yashaydigan ayollarda bakterial vaginoz ko'p uchraydi. Tibbiyot xodimining to'g'ri tashxisi qin surtmasi va qin ekmasi natijalariga asoslangan bo'ladi. Bunda kasallik qo'zg'atuvchilarining miqdorini va ularning antibiotiklarga ta'sirchanligini aniqlash muhimdir. Agar vaginoz tashxisi tasdiqlansa, kasallikni albatta davolash kerak.